Assalomu alaykum do'stlar. Bu darsimizda o'rganadiganimiz sizlar bilan protozoalar guruhini qon tizimida, gematologik sistemada, demak, parazitlik qiluvchi guruhlari haqida bo'ladi. Avvalgi darslarimizda o'sha protozoalarni gastrointestinal traktda, markaziy nerv sistemasida parazitlik qiluvchi bir qancha turlar bilan tanishib o'rganib chiqdik. Bugun esa, demak, boshlaydiganimiz bular qon tizimida parazitlik qiluvchi, demak, protozoalar haqida bo'ladi. Bugun sizlar bilan nimani o'rganamiz? Bugun o'rganadiganimiz, demak, plazmodiumlar bo'ladi. Bu plazmodiumlar barchaga ma'lum, demak, bezgak kasalligini yoki malariya kasalligini yoki boshqacha nomi malariya yoki bezgak kasalligini, demak, qo'zg'atuvchisi hisoblanar ekan. Bu bezgak kasalligi maktab darsliklarida ham o'qigandik, to'g'rimi? O'sha maktab darsliklarida nima edi? Turli chivinlar orqali bezgak, demak, chivinlar orqali, anafilis chivinlar orqali yuqardi. Organizmga yuqgandan so'ng turli qaytalanuvchi isitmalar, bosh og'riqlar, anemiya, splenomegaliya, gipoglikemiya kabi bir qancha simptomlar bilan yuzaga chiqar edi. Bu plazmodiumlarning asosiy guruhlari, demak, plazmodium malariya, plazmodium, demak, vivax hamda ovali hamda plazmodium falciparumlar hisoblanar ekan. Bu vivax bilan ovalini hayot sikli, demak, bir-biriga juda ham o'xshash bo'lganligi uchun, yaqin bo'lganligi uchun bitta, demak, guruh qilib o'rgansak bo'ladi. Endi plazmodium malariya, barcha, demak, plazmodiumlarni o'zi hayot sikli juda ham o'xshash bir-biriga, shuni inobatga olib, keling ularni hayot siklini birinchi tanishib o'rganib chiqaylik. Xo'p. Biz bu yerda nimani ko'rishimiz kerak? Dastlab mana bu, demak, joydan boshlanadi. Anafilis, demak, chivini. Anafilis chivini so'lak bezlarda mana shu plazmodiumlar qo'zg'atuvchilari, demak, saqlanar ekan. Agar u, demak, bu chivin odamni kelib chaqadigan bo'lsa, chaqishi natijasida u qo'zg'atuvchilarni odamga yuqtiradi. Qo'zg'atuvchilarning qanday formasi? Demak, sporozoid formasi yuqar ekan. Sporozoidlar. Mana bu yerda, demak, rasmlar bilan ko'rishimiz mumkin. Mana shu sporozoidlar bu chivin chaqishi natijasida odamni, demak, qoniga tushadi. Qon tizimiga, demak, tushyapti, to'g'rimi? Biz boshida, demak, aytgan mana bu qon tizimida gematologik infeksiyalar mana shu tarzda, demak, qonga tushishi bilan namoyon bo'lyapti. Sporozoidlar qonga tushdi, odamni, demak, anafilis chivini chaqdi. Qonga tushgandan so'ng ularni taqdiri qanday kechadi? Qondagi, demak, sporozoidlar borib jigarga boradi. Jigarda bu sporozoidlar trofozoidlarga aylanadi. Trofozoidlarga aylandi. Bu yerda, demak, kichik sxemalar bilan ko'rishimiz mumkin. Jigarga borib, demak, jigarda trofozoidlarga aylandi. Bu jarayon, demak, jigardagi, demak, jarayon 8-25 kun davom etadi. Nima bo'ladi bunda? Trofozoidlarga aylangandan so'ng shizogoniya bosqichi bo'ladi. Bu trofozoidlar shizont hosil qiladi. Shizont, ko'ryapmiz, shizont hosil qilyapti jigarda. Bu shizontlar endi yorilib qonga merozoidlarni chiqaradi. Qonga, demak, bir qancha merozoidlarni chiqqanligini ko'rishimiz mumkin bo'ldi. Dastlab nima bo'ldi? Pasha chaqdi, chivin chaqdi, qonga sporozoidlar o'tdi, ular jigarga borib trofozoidga aylandi, trofozoidlardan shizogoniya bo'lib, demak, shizont hosil bo'ldi, undan so'ng esa shizontlar yorilib, demak, merozoidni hosil qildi. Bu trofozoid, demak, oziqlanuvchi formasi, trofo, demak, oziqlanishi, o'sha oziqlanuvchi formasi ekan. Endi merozoidlar keyin nima bo'ladi? Merozoidlar bular shizontlardan, demak, yorilib, merozoidlar qonga chiqqandan so'ng bu merozoidlar kelib nimani zararlaydi? Red blood cells'larni, ya'ni eritrositlarni, qizil qon tanachalarini, demak, zararlab ularda, demak, infeksion jarayonini boshlab beradi. Qizil qon tanachalarida bu merozoidlar qaytib yana trofozoidlarga aylanadi berdi. Merozoidlar red blood cell'larga, ya'ni qizil qon tanachalariga kelib, ularda o'zgarishlarga sabab bo'lib, trofozoidlarga, demak, aylanyapti yana. Bu trofozoidlar dastlab yosh trofozoidlar, yetilmagan trofozoidlarni ko'rishimiz mumkin. Ular keyinchalik bu o'sha vaqt davomida yetilmagan holatlarda qanaqa shaklda ko'rinadi? Biz buni ko'radigan bo'lsak, mana bu, demak, shaklda yarim oysimon. Yarim oysimon emas, endi halqasimon shaklda bo'lib ko'rinadi. Halqasimon shaklda. Halqasimon shaklda, ya'ni ring shape deymiz.
Mana shunday tarzdagi trofozoitlarni eritrositlardan topishimiz mumkin. Agar qonni, demak, tahlil qilib o'rganib ko'radigan bo'lsak. Xo'p, bu trofozoitlar yetilib, trofozoitlardan yana sezont hosil bo'ladi. Ko'ryapmiz-a, sikl qanday davom etishini. Dastlab jigarda o'zi trofozoitdan sezont hosil bo'lganda, endi yana bu red blood cell'larning ichida qizil qon tanachalarida trofozoitlardan yana shizontlar hosil bo'lyapti. Bu shizontlar endi qonga chiqqandan so'ng, bu shizontlarning o'zining taqdiri ikki xil ketishi mumkin. Qanday bo'ladi? Birinchisi, bu shizontlardan mikro yoki makro gametotsitlar hosil bo'ladi. Mikrogametotsit yoki makro gametotsit. Bu odatda gametotsitlar o'zi jinsiy ko'payuvchi formasi hisoblanadi. Bu, demak, plazmodiumlarni mana shu gametotsitlar qachonki, demak, yana anafilisga o'tadigan bo'lsa pashchaga, bu qachon o'tadi o'zi? Sezon hosil bo'lib, gametotsit hosil bo'ldi. Agar bu chivin yana odamni qaytib chaqadigan bo'lsa, qonini so'radigan bo'lsa, gametotsitlarni o'ziga yuqtirib oladi. Ana shunday holatlarda bu keyin chivinga qaytib o'tib, o'z hayotini, demak, oxiriga yetkazishi mumkin bo'ladi. Demak, makro yoki mikrogametotsitlar bu jinsiy formasi chivin chaqqanda, ya'ni chivinni o'ziga qaytib o'tadi. U keyin yana chivinda borib o'sha so'lak bezlarida sporozoitlarni sporozoit formasiga aylanib olishi mumkin bo'ladi. Mana bu yerda nimani ko'rishimiz mumkin? Agar yana chuqurroq, demak, aytadigan bo'lsak, okinatlar bu makro-mikrogametotsitlardan keyin pashcha chivinni o'zida bo'layotgan jarayon, okinat, undan otsistalar hosil bo'ladi. Otsistalardan keyin, demak, o'sha so'lak bezlarda sporozoitlar hosil bo'lar ekan. Bu, demak, sezonni agar chivin chaqadigan bo'lsa, chivinga o'tadigan bo'lsa, hayot siklini oxiriga yetishadi. Endi agar bu sezon yana bir yo'l orqali davom etishi mumkin, bu strelka bo'yicha ko'radigan bo'lsak, nima bo'ladi? Yana qaytib bu sezonlar merozoitlarni hosil qilishi mumkin. Merozoitlarni hosil qilyapti bu yerda. Bu sezonlar, demak, agar merozoitlarni hosil qiladigan bo'lsa, yana mana bu sikl qaytadan davom etaveradi. Mana shunday tarzda bularni, plazmodiumlarni umumiy, demak, hayot siklini o'rganib, tanishib chiqishimiz mumkin ekan. Plazmodiumlarni malariya, vivaksamda ovali, falciparumlar uchun umumiy, demak, hayot sikli qisqacha mana shu sikldan iborat. Endi biz ularni qanday simptomlar chaqirishiga ko'ra o'rganib chiqaylik. Malariya. Plazmodium malariya 72 soatda qaytalanuvchi isitmaga sabab bo'ladi. Har, demak, 72 soatda bu plazmodium malariya agar tushadigan bo'lsa, qaytalanuvchi isitmaga sabab bo'lib qoladi. Mana bu jarayonda har, demak, eritrositlarni, demak, zararlash natijasida turli isitma jarayonlari kelib chiqar ekan. Endi har 72 soatda qaytalanuvchi isitma qanday bo'ladi? Bu yerda agar ko'radigan bo'lsak, misol uchun, mana chaqdi bu yerda birinchi kuni, chaqgandan so'ng, misol uchun, isitma jarayoni yuzaga chiqdi. Bu yerda keling, temperatura bo'lsin. Isitma yuzaga chiqyapti. Birinchi kun, ikkinchi kun, uchinchi kun, mana to'rtinchi kun. Bu chaqish natijasida isitma birinchi kun bo'ladi. Ikkinchi kun, uchinchi kun o'tib, yana qaytib to'rtinchi kun isitma bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Hududda, demak, dastlabki 24 soat, 48 soat, 48 soat hamda 72 soat, 24, 48, 72 soat. Demak, dastlab isitma, orada 72 soat o'tyapti, hamda 4-chi kun yana isitma bo'ladi. Bu plazmodium malariya uchun, demak, har 72 soatda qaytalanuvchi isitma xos bo'lar ekan. Endi biz keyingisi plazmodium vivaksamda ovali uchun xos bo'lgani bu 48 soatda, har 48 soatda qaytalanuvchi isitma ekan. Bu har 48 soatda qaytalanuvchi isitma endi qanday bo'ladi? Agar buni ko'radigan bo'lsak, 1-chi kun, 2, 3-chi kun. Misol uchun, endi bunda qanday bo'ladi? 1-chi kun isitma, orada 2 kun o'tib, yana 3-chi kun isitma. Misol uchun, 36.6, normada 36.6, 38, 39 gacha, demak, tana harorati ko'tarilyapti, normaga o'tyapti 2 kun. Demak, 24 soat. Bu ikkinchisi 48 soat normaga o'tyapti va 3-chi kun yana isitma takrorlanyapti. Demak, mana shunday har 48 soatda takrorlanuvchi isitma bilan plazmodium vivax hamda ovali namoyon bo'ladi. 72 soatda, demak, qaytalanuvchisi plazmodium malariya bo'ldi.
Endi o'rganadigan keyingi turimiz falsparum. Bu uchun tartibsiz qaytalanuvchi sistema bo'ladi. Demak, aniq vaqti yo'q, aniq sikli yo'q. Bu bir kunda ham bo'lishi mumkin, 3 kunda ham bo'lishi mumkin, kunni turli vaqtlarda bo'lishi mumkin. Demak, turli tartibsiz holatdagi qaytalanuvchi sistemalarga sabab bo'lib qoladi. Endi mana shu falsparum hayot uchun xavfliroq tur hisoblanadi. Nima uchun deydigan bo'lsak, bu eritrositlarni zararlaydi. Eritrositlarni zararlanish natijasi zararlangan bir qancha eritrositlar qo'shilib, turli kapillarlarga borib, demak, kapillarlarni bloklab, yopib qo'yishi mumkin. Bu kapillarlar agar buyraklarda, miyada yoki o'pkalarda bo'ladigan bo'lsa, hayot uchun bir muncha xavf tug'dirib qo'yadi. Misol uchun, agar miyalarga boruvchi kapillarlarni zararlab qo'yadigan bo'lsa, bu plazmodiumni boshdagi shakllari bilan namoyon bo'lib qolishi mumkin bo'ladi bunda. Ularda demak, kapillarlar bloklanib qolishi natijasida, demak, zararlangan eritrositlar bilan keyinchalik bu organlarda nimalar ishemiyalar ham rivojlanishi mumkin. Asosan demak, buyraklarda, o'pkada, miyalarda, bosh miyaga demak, bosh miyadagi kapillarlarni agar zararlab bloklab qo'yadigan bo'lsa, aytganimizdek, serebral turdagi malariya yuzaga chiqar ekan. Xo'p, endi biz buni aniqlashimiz qanday bo'ladi? Biz buni aniqlashimiz asosan qon tahlili orqali, qonni agar tekshirib ko'radigan bo'lsak, eritrositlarni ichidagi ularni turli formalarini ko'rishimiz mumkin. Burda Vivax hamda Ovalini jigarda gipnozoid formasi ham bo'ladi. Mana bu hayot siklida Vivax va Ovali uchun alohida, demak, gipnozoid formasi ham bo'ladi. Bu gipnozoid formasi qanday deydigan bo'lsak, bu gipnozoid formasi jigarga tushgandan so'ng tezlikda, demak, merazoidlar, shizont merazoidlar hosil qilib ketmaydi-da. Latent formadagi, yashirin formada bo'lib, gipnozoid shaklida saqlanib qolishi mumkin. Demak, agar buni agar qon tahlilida ko'radigan bo'lsak, plazmodium yoki ovalini eritrositlarda ichida ularni trofozoidlarni ko'rishimiz mumkin. Mana bu halqa, demak, ko'rinishida aytdiga, mana bu trofozoidlar halqa ko'rinishidagi, mana shunday halqa ko'rinishidagi eritrositlar ichidagi plazmodiumni topishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bunga xos bo'lgan xususiyat Schaffner granulalari. Schaffner granulalari mayda qizil eritrositlar ichida granulalar bilan namoyon bo'lishi mumkin. Bu o'ziga xos bo'lgan xususiyati ekan. Endi plazmodium falciparum agar ko'radigan bo'lsak, falciparum agar ikki xil shaklda ko'rinishi mumkin. Burda yarim oysimon bo'lib ko'rinadi. Yarim oysimon bo'lib ko'rinishi buni gametotsitlari ekan. Mana bu hayot shaklida aytdik-ku, agar gametotsit formasiga o'tadigan bo'lsa, makro yoki mikrogametotsit, mana shunday tarzdagi yarim oysimon shakllarda bo'lib ko'rinadi. Plazmodiumlarni davolash qanday amalga oshiriladi? Bularni davolashda antimalarial dorilardan, antimalarial preparatlardan foydalanishimiz mumkin ekan. Bularga misol qilib aytishimiz mumkin, xloroxin yoki mana xloroquin, mefloquin, meflohin, doksiklin antibiotiklardan foydalanishimiz mumkin yoki atovaquon, proguanil kabi dori preparatlardan foydalanishimiz mumkin. Bunda xloroquinlar birinchi liniya preparatlari hisoblanadi bunda. Lekin bu xloroquinga ko'pgina malariyalar, misol uchun plazmodium falciparum plazmodiumlardan bir turi bu ham gaplashdik. Rezistentlik namoyon qilishi mumkin. Rezistentlik namoyon qilishi mumkin. O'shanda holatlari, demak, boshqa turdagi bu antimalarial preparatlardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Hayot uchun xavfli bo'lgan holatlarga o'zi yaqinlashayotgan bo'lsa, kasallik jarayonlari biz quinin, quinidinlardan foydalanishimiz mumkin, ya'ni xinin, xinidin, o'sha xinolyon hosillari, o'shalardan foydalanishimiz mumkin yoki artinasunatdan ham foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Artinasunatdan, demak, qo'llashimizdan oldin o'sha bemorni glukoza 6 fosfat dehidrogenaza ga tekshirib ko'rishimiz kerak, ya'ni glukoza 6 fosfat dehidrogenaza fermenti defitsiti bormi, yo'qmi, ana shunga tekshirib davolash olib borishimiz kerak bo'ladi. Agar bu defitsit holatlarda bemorda bo'ladigan bo'lsa, defitsit bo'ladigan bo'lsa, bemorda gemolitik anemiyaga ham sabab bo'lib qolishi ehtimoli yo'q emas. Xo'p, gaplashdik, bu quinin, quinidin intravenoz holatda qo'llaniladi. Bundan tashqari, gipnozoid formadagi plazmodiumlar, misol uchun, plazmodium vivax hamda ovalini primaquin yordamida xloroquin bilan, misol uchun, kompleks holatda birgalikda davolash olib borishimiz mumkin bo'ladi bunda.
ya'ni o'sha jigarda latent formada, yashirincha formada saqlanib qolardi ayrim qismi. O'shalarni ham birgalikda, demak, yo'q qilish uchun, o'ldirish uchun bu gipnozoid formasida primakuinlarni foydalanishimiz mumkin. Yoki biz mana bu miflakuindan profilaktika maqsadida ham foydalanishimiz mumkin. Ya'ni bezgakni tarqalishi etiologik jihatdan, yani geografik jihatdan, epidemik jihatdan tarqalishi bor hududlarga, misol uchun sayohat qiladiganlar uchun, sayohatchilar uchun borib kelganlarda mana shu miflakuin bilan profilaktika tarzida davolash olib borish mumkin bo'ladi. Bundan tashqari yana nimani aytishimiz mumkin? Quinidindan biz foydalanishimiz mumkin kardiologiyada antiaritmik, birinchi tip antiaritmik dori vosita sifatida. Buni bir qancha nojo'ya effektlari ham bor. Bosh og'rig'i, quloqda turli shovqinlar, shig'illashlar, terlashlar, turli teridagi toshmalar, eshitish bilan bog'liq muammolar, mana shularni ham yuzaga keltirishi mumkin bu quinidinni, xinidinni, ya'ni nojo'ya effekti hisoblanar ekan. Xo'p, biz sizlar bilan davolashni, hayot siklini, bir qancha turlarini tanishib o'rganib chiqdik. Keyingi darslarda yana bir tur, demak, protozoalarni gematologik sistemada parazitlik qiluvchisi bilan o'rganamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Ilm olishdan charchamang.